alaykum aziz teletomoshabinlar, Mahalla telekanalining doimiy kuzatuvchilari, efirda Minbar dasturi. Bugun ko'rsatuvimizda ijtimoiy tadbirkorlik, ijtimoiy muammolarni hal qiluvchi biznes loyihalarini qo'llab-quvvatlash mavzusida fikrlashamiz. Mazkur yo'nalishda bir guruh ekspertlarni taklif qilganmiz. Avvalo barchaga tashrif uchun minnatdorlik bildiramiz. Bilasizki, ijtimoiy tadbirkorlikning asosiy maqsadi nafaqat daromad olish, balki ijtimoiy muammolarni hal qilish, aholini yaxshi hayot kechirishi uchun muhim ahamiyatga ega hisoblanadi. Uning tamoyillariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, bevosita barqarorlik, shaffoflik, jamoatchilik ishtiroki umumiy holatda turli muammolarni hal etishda ta'sir ko'rsatuvchi omil vazifasi ham bajaradi. Bugungi kunda ijtimoiy tadbirkorlikning ahamiyati qay darajada, qanday rivojlanib bormoqda? Umuman, bu jamiyatdagi ijtimoiy qanday muammolarni hal etadi? Bir qator savollarimiz bo'ladi. Bugun ekspertlar bilan mazkur savollar atrofida fikrlashamiz. Teletomoshabinlarga tushunchalar, fikrlar berishga harakat qilamiz. Endi dastlabki savolimiz shunday bo'ladi. Ijtimoiy tadbirkorlik bu tushunchani o'zi nima? Buning mohiyatida qanday maqsad, vazifalar ko'zda tutilgan? Shunga izoh berishdan boshlasak. Marhamat, ekspertimiz. Albatta, yuqorida ta'kidlab o'tganingizdek, ijtimoiy tadbirkorlik bu nafaqat daromad topishdan tashqari, balki o'sha jamiyatdagi ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qatlam, ya'ni jamiyatda ijtimoiy himoyasiga o'zini yordamini, hissasini qo'shishga yordam bergan tadbirkorlardan tashkil topgan bo'ladi. Bu yangi innovatsion g'oya hisoblanib, u tadbirkorlik dunyosiga yaqindan boshlab kirib kelgan soha hisoblanadi. Bundan tashqari, bu ijtimoiy tadbirkorlikning afzalliklaridan biri o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan, ya'ni nogironligi bo'lgan shaxslarni ish bilan ta'minlashga, ularga maxsus ish o'rinlari, maxsus ish vaqtlarini yaratishdan iborat bo'lib, ularni kelajakdagi o'sha ishlab turgan korxona tashkilotlariga o'zini hissasini qo'shishiga fikrini bildirish darajasigacha ularga keng imkoniyatlar ochib berishdan iborat bo'ladi. Qo'shimchalar bor edi, marhamat. Darhaqiqat, bu ijtimoiy tadbirkorlik aholini o'sha ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini ish bilan ta'minlashdan tashqari, asosan birlamcha tashkil qilinishining maqsadi bu ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan qatlamning oldida kelib chiqadigan muammolar va ularni ketidan kelib chiqishi mumkin bo'lgan muammolarni yechish va uni bartaraf etish bo'yicha chora-tadbirlar ko'radigan yuridik va jismoniy shaxslar, ya'ni yakka tartibdagi tadbirkorlarning faoliyatlari bu aynan ijtimoiy tadbirkorlik deb ataladi. Marhamat, fikrlar bo'lsa? Shu kunga qadar mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarda tadbirkorlikka juda ham katta keng imkoniyatlar yaratildi va yaratilmoqda. Agar biz sanab o'tadigan bo'lsak, ishlab chiqarish tadbirkorligi, moliya tadbirkorligi, tijorat tadbirkorligi, maslahat tadbirkorligi, yana quyiga tushadigan bo'lsak, sohalar bo'yicha oila tadbirkorligi, yakka tartibdagi tadbirkorlik, o'zini ish bilan band qilish tadbirkorligi yo'nalishlari. Lekin mana shu tadbirkorlik yo'nalishlarining hammasini zaminida ijtimoiy masalalar, aholi bandligi, aholi daromadlarini oshirish, turmush darajani yaxshilash masalasi e'tibor qaratilgandi. Lekin shu bilan birga bizda ijtimoiy tadbirkorlik masalalariga e'tibor unchalik darajada emas edi. Hozir yuqorida ekspertlar aytishdi, jumladan mana nobarqaror sharoitda yashayotgan aholi qatlami va nogironlar masalasi. Chunki mana yaqinda biz xabarimiz bor, 33-chi olimpiada bo'ldi. Olimpiadada biz guvoh bo'ldik. Paralimpiadada. Qarang, dunyo mamlakatlarida, jumladan O'zbekistonda, O'zbekiston mana 13-chi o'rinni olgan bo'lsak, dunyo mamlakatlarida va boshqa mana rivojlanayotgan mamlakatlarda paralimpiadachi sportchilarni ko'rib, ularga yaratilgan jihozlar, tayanch jihozlari, vositalar, eshitish, ko'rish, yurish, qoyil. Qarang, endi men shu mamlakatimizda O'zbekiston taraqqiyot 30-chi yilgacha strategiyasiga e'tibor qaratmoqchiman. Birinchi yo'nalishda har bir inson o'z salohiyatini oshirish, ro'yobga chiqarish uchun munosib shart-sharoitlar yaratish huquqiga ega degan masala qo'yilyapti. Ana shu nuqtai nazardan ham endi jamiyatimiz hozirgi kunga kelib, ijtimoiy tadbirkorlik masalasiga biz e'tibor qaratishimiz kerak.
o'sha tadbirkorlikka bu juda katta imkoniyatlar. Demak, hozir mana yuqorida aytib o'tyapsiz, tadbirkorlikning turli yo'nalishlari mavjud, aholini barcha qatlamlarini qamrab olyapti va aynan ijtimoiy tadbirkorlikka alohida urg'u berilishi aynan bir nazardan chetda qolayotgan turli muammolar, mana shu yo'nalishda muammoga uchrayotgan fuqarolar, nogironligi bo'lgan shaxslar, ularni jamiyatda o'zini munosib hayot kechirishi uchun alohida urg'u berilishi uchun tashkil etilyapti. Dilfuza opa, fikrlaringiz? Albatta, mana agar jahon tajribasini ham olib qaraydigan bo'lsak, umuman ijtimoiy tadbirkorlik ularda juda ham keng rivojlangan va bilamiz, barqaror rivojlanish maqsadlari bor, o'sha Birlashgan Millatlar Tashkilotining va har bitta tadbirkorlik subyektidan oldida shunaqangi bir korporativ ijtimoiy mas'uliyat turibdiki, u xoh bo'lsin ekologiyani, atrof muhitni muhofaza qilish yoki bo'lmasam o'sha odamlarni hayot tarzini, ularning o'sha hayotini yaxshilashga qaratilgan bo'lsin yoki bo'lmasam qaysidir bitta innovatsion loyihalarni amalga oshirishda ularda alohida shunaqangi bir barqarorlik rivojlanish reytingi ham mavjudki, tadbirkorlik subyektlari agar mana shu kabidelik faollikni amalga oshirsa, ularda alohida bitta reytingda bir yuqori ballarga ega bo'ladi. Va bugun O'zbekistonda bu ham albatta bitta yangi yondashuv va bu bo'lishimiz mana ijtimoiy himoya milliy agentligi bevosita tashkil etilishining dastlabki kunlaridanoq biz bilamiz, mana ijtimoiy himoya milliy agentligining o'zi asosiy vazifasi aholining turmush tarzini farovonligini oshirish, ularning hayot tarzini yaxshilash. Lekin shunaqangi bir qo'shimcha vazifa ham borki, bizda hozir agar ijtimoiy tadbirkorlik yo'nalishida nimalar qilindi yoki bo'lmasam qanday o'zi roli bor ijtimoiy himoya milliy agentligini deydigan bo'lsak, biz ijtimoiy himoya milliy agentligi bugungi kunda jamoatchilik va o'sha biznes subyektlari o'rtasida shunaqangi bir ko'prik vazifasini bajaryaptiki, ya'ni shunaqangi bir lokomotiv vazifasini bajaryapti. Har bitta tadbirkor o'zini jamiyatdagi ijtimoiy mas'uliyatini namoyon qilsin. Bu bo'ladi, balki o'sha nogironlik bo'lgan shaxslarni harakatlanishi uchun to'siqsiz muhitlarni yaratish yoki bo'lmasam ularning bandligini ta'minlash bo'lishi mumkin. Ular uchun deylik inklyuziv muhitlarni yaratish yoki bo'lmasam qaysidir bitta deylik bizda endi kontingentlarimiz juda ham ko'p, ularga deylik o'sha imtiyozli yoki bo'lmasam bepul o'quv kurslari deymiz, ularning ya'ni professional va o'sha bilim olishlari uchun qaysidir bitta kasbga yo'naltirishlari uchun, demak bu borada juda ham keng hozirgi kunda loyihalar amalga oshirilgan va aytishimiz mumkinki, ijtimoiy himoya milliy agentligining o'zida ijtimoiy o'sha ijtimoiy tadbirkor bo'lgan, ya'ni ijtimoiy mas'uliyati yuqori bo'lgan tadbirkorlar bilan bugungi kunda bir nechta bir 10 ga yaqin loyihalarimiz amalga oshirilgan va ularning aksariyati muvaffaqiyatli bo'lgan, ya'ni ko'pchiligi muvaffaqiyatli va unda nafaqat nogironlik bo'lgan shaxslarning o'sha hayoti yaxshilanyapti yoki bo'lmasam ularda ish bilan ta'minlash ko'rsatkichlari yuqori bo'ldi yoki to'siqsiz muhit yaratildi deylik, ularning harakatlanishi uchun deylik, shu bilan birgalikda ya'ni ularni o'sha iqtisodiy ahvoli ham yaxshilandi bugungi kunda. Deylik, o'sha nafaqa olayotgan yoki bo'lmasam ijtimoiy himoya reyestrida turgan ko'pgina fuqarolarimiz ayni kunda o'sha tadbirkorlarning shunaqangi ijtimoiy mas'uliyati orqali ijtimoiy himoya milliy agentligining qo'shma loyihalari orqali bugungi kunda reyestrdan chiqib ketyapti. Ya'ni ularning daromadi oshgani orqali, demak ularning iqtisodiy ahvoli ham, ijtimoiy ahvoli ham yaxshilanmoqda. Endi bitta savol bo'ladi. Mana asosan mana shu fuqarolar bilan ishlash, ularning muammolarini hal etish, har bir fuqaroning qanday layoqati bor, nima muammosi bor, unga qanday ko'mak berish kerak, moddiy, ma'naviy turli masalalarni hal etishda albatta mahalla juda katta mas'uliyat yuklatilyapti, mahalla yettiligi. Ya'ni aynan mahallada nogironligi bo'lgan shaxslar bormi, ularni daromadini oshirish, qo'llab-quvvatlash turli masalalarda asosan ularga murojaat bo'ladi, ya'ni ular aniqlashtirib berish kerak va ularga yordam berishda ham asosiy mahalla raislari ko'prik vazifasini bajaradi, to'g'rimi? Bu borada qanday bo'ladi? Masalan, o'zingizning mahallangiz kesimida biz tahlil qiladigan bo'lsak, mana shunday holatda ijtimoiy tadbirkorlikka yo'naltirish borasida nimalar qilinyapti? Mana shu bizni mahallamiz bo'lsa, mana shu Yangi Hayot tumanida bizani ko'p qavatli uylarda mani mahallam joylashgan Marhamat mahallasida haqiqatdan hozir mana ekspertlarimizdan eshitdi, buni asosi bo'lishi kerak. Asosini man aytishim mumkin, hamma narsa mahallada bo'ladi. Bizada ko'p qavatli uylarda yerto'lalar bor. Mana shu 2021-yil Vazirlar Mahkamasini qarori bilan yerto'lalarni tadbirkorlikka tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha o'sha aholi qatlamini roziligi asosida bo'ladi. Biz o'sha 2021-yildan beri mana hozirgi kunda bir 20 dan ziyod tadbirkorlarni o'sha yerga jalb qildik. Ular qanaqa nima qiladi?
o'sha mana hokim yordamchilari bor birgalikda ularni xonadonlariga kirib uni tadbirkorlik qilish istagini birinchi o'rganib haqiqatdan unga nima yetarli nima yetarli emas o'sha kredit kerakmi subsidiya kerakmi har birtasini o'rganib yana bir narsani yaxshi aytib o'tdilar mana ko'p hozir nogironligi bo'lgan shaxslarni tadbirkorlikka jalb qilish bo'yicha mana bizada o'sha narsa bo'lgan yer to'lovlardan ularga sharoitlar yaratib berib har bittasi subsidiya kerak bo'lsa subsidiyalar olib berilyapti amalda bor demak nogironlik bo'lgan shaxslar hozir mana 22 ta podvalimizda tadbirkorlik hozir faoliyat olib boryapti doim ularni monitoring qilib borinadi mana hokim yordamchisi o'zimiz kirib nima yordam kerak bo'lsa hammasi shakllanib bormoqda undan tashqari yana mana tadbirkorlik qilish uylarida ham qilish nimalari bizaga bo'lgan xonadonlarga tikuvchilik mashinkalar tikuv mashinasini uni subsidiya asosida ayniqsa nogironlarga olib berilyapti uyida turib o'zini o'zi ish bilan band qilib o'sha kambag'allikdan chiqish yo'llarini hozir man ayta olaman bemalol o'sha tadbirkorlikka olib borilayotgan nogironimiz hech qanday yordam ham kerak emas deydi hozir bir qancha nimalarni mana ayollar ko'ylagini tikib berib turib o'zini o'zi yana ular 4-5 tadan shogirdlar shakllantirgan kengaytirib boryaptimi kengaytirib boryapti endi unga yaqinda xudo xohlasa bizlar o'sha podvaldan joy qilib beryapmiz kengaytirib 10 ta tikuv mashinasini qo'yib beramiz faoliyati ham yaxshi yo'lga qo'yilib bormoqda endi o'z o'rnidan teletomoshabinlarda o'zi bu ijtimoiy tadbirkorlikning vakillari kim ijtimoiy muhtoj qatlam o'zi kim uni tushunchasi nima degan albatta aniq aniq tahlil qilishimiz kerak aniq savol hozir mana shuncha imtiyoz aytyapmiz boshqa aytyapmiz bu ijtimoiy tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan tadbirkorlarning asosiy maqsadi bu aholining ijtimoiy muammolarini yechish bo'lishi kerak bu yerda tadbirkorlik faoliyati va undan daromad olish emas maqsadi aynan bironta bir ijtimoiy muammoni yechish bo'lishi kerak va buni yechishda ijtimoiy muhtoj qatlam va nogironligi bor shaxslar ishga jalb qilinishi kerak va o'z o'rnida qonunchilikda bularga juda katta imtiyozlar subsidiyalar va boshqa chegirmalar nazarda tutilgan endi asosiy e'tibor endi muammoga qaratilgan demoqchisiz endi qonunda ko'rsatilishicha aholining ijtimoiy zaif qatlamlari tushunchasi aniq berib o'tilgan unga ko'ra tovarlar xizmatlar xarid qilishda yoki mehnat bozorida ish topishda qiyinchilikka duchor bo'ladigan yoxud o'zgalarning yordamiga muhtoj bo'ladigan aholi bu ijtimoiy zaif qatlam hisoblanadi bu endi sharh bo'ladigan bo'lsa buni biz bitta bitta yetadigan bo'lsak bu juda foydali bo'ladi hozir ma'lumot qonun hujjatiga ko'ra quyidagi qatlamga mazkur shaxslar kiradi ya'ni birinchi va ikkinchi guruh nogironligi bo'lgan shaxslar nogiron farzandlar bolalar ya'ni ikkinchisi yetim bolalar va ota ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalar keyingisi ijtimoiy ahamiyatga molik bo'lgan kasalliklar va atrofidagilar uchun xavf tug'diradigan kasalliklar bu misol uchun sil onkologik psixiatrik narkologik endokrin va hokazo bo'lishi mumkin oids kasalligiga chalingan shaxslar keyingisi qaramog'ida 16 yoshga to'lmagan yoki nogironligi bo'lgan bolalari bo'lgan yolg'iz shaxslar ya'ni yolg'iz boquvchilar deymiz keyingisi o'qishni tugatgandan keyin 3 yildan oshmagan umumiy o'rta kasb hunar va maxsus o'rta muassasalarni bitiruvchilari qarang buni bitta juda muhim bitta jihat borki 3 yil davomida maktabni bitirdi yo kasb hunar kollejini bitirdi yoki o'rta maxsus kollejni bitirdi lekin u haligacha ishga joylashmadi demak bu ham muhtoj qatlamga kiryapti biz uni himoyaga olishimiz kerak hozir mana fikrlar borga o'xshaydi to'g'rimi mehribonlik uylarining 30 yoshga yetmagan bitiruvchilari jazoni o'tash muassasalaridan ozod qilingan shaxslar bu juda gumanitar davlat bo'lganligimizni bildirib turibdida o'zgalarning parvarishiga muhtoj bo'lgan yolg'iz keksalar va yolg'iz yashovchi keksalar muomalaga layoqatsiz va muomala layoqati cheklangan shaxslar bu barchasi muhtaram prezidentimizning
prezidentlikka ilk qadam qo'yishlaridan boshlangan siyosatlari bo'lib, barcha narsa inson qadri, inson hayotini rivojlantirish, unga qulay shart-sharoitlar yaratish negizida kelayotgan narsa. Shuning uchun bu juda vaqtida dolzarb masala ko'tarildi. Bu sog'lom insonni ijtimoiy muhtoj shaxsdan hech qanday bir kamchiligi yo'qligi, uni kamsitilishga yo'l qo'yilmasligi, uning haq-huquqi sog'lom inson bilan tengligi. To'g'rimi? Hozir mana endi bot-bot gender tengligi haqida so'z ochilyapti. Bu barchasi nima? Ijtimoiy hayotimizda aholining qaysi qatlami bo'lishidan qat'iy nazar, biz bir xil haq-huquqqa egamiz, bir xil imtiyozga ega bo'lishimiz kerak va bir xil huquqlardan foydalanishimiz kerak. Mahallalarda tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish, demak, prezident farmonida hamda 31-chi prezident qarorida 2021-yil 3-dekabrda. Aynan 21-ta yo'nalish bo'yicha hozir ekspertimiz aytgan masalalar bo'yicha shu zaif qatlamlarga subsidiyalar, kreditlar berish, imtiyozlar berish masalasi ham kiritilgandi. Lekin mana 2022-yil yanvardan boshlab hokim yordamchilariga shu yuklatildi, shu vazifalar. Lekin mana 2022-yilda bir kuzatdik. Masalan, men o'zim shu loyihada ishtirok etganman. Xorazm viloyatida, Surxondaryo viloyatida. Kuzatdik, kuzatishlar shuni ko'rsatdiki, demak, ijtimoiy hozir ekspertimiz ta'kidlagan zaif qatlam aholida ma'lum bir muammolar yuzaga kelishni boshladi. Qanday muammolar? Muammolar. Yaqqolroq aytsak. Ma'lum bir daromad manbayiga ega bo'lish, ularni ish bilan ta'minlash, nogironlarga ish o'rinlari yaratish masalasi, nogironlarga kerak bo'lsa qishloq xo'jalik mahsulotlari urug'larga yetkazib berish masalasi, shart-sharoit masalasi muammolar bo'ldi va mana hozir ekspertlar ishtirok etishyapti, aynan agentlikdan. Ijtimoiy ish mahallaga siz aytgan 7likki tarkibiga ijtimoiy ish bo'yicha mutaxassis kirdi. Mana mahallada ijtimoiy xodim. Va bu masala ko'tarildi keyin. Mahalla sababi nima uchun? Tuman, shahar hududi juda katta. Tuman shaharda biz aniqlay olmaymiz ijtimoiy muhtoj aholi qatlamini. 7lik kirgandan keyin ko'rindi o'zi. Mana mahalla raisi ham ishtirok etyaptilar. Aynan ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlami kimlar kiradi? Hozir ekspertim ta'kidlayotdilar va ularga qanaqa yordam berishimiz kerak deb agentlik bosh qosh bo'lib shu yo'nalishni boshlagandan keyin ijtimoiy tadbirkorlik masalasi ham kirayotgan hozir jamiyatimizga degan masala, ustuvor masala. O'rganilgandan keyin, tajriba bo'lganidan keyin muammolar ko'rindi. To'g'rimi? Agentlikdan mutaxassislarda fikrlar bor edi. Albatta, o'sha ijtimoiy himoya milliy agentligi dastavval o'sha o'z faoliyatini boshlaganda bilamiz, biz juda ham ko'plab tizimli muammolarga ega bo'lganmiz. Bu ochiq aytish kerak va o'sha dastlabki faoliyatdan boshlab biz o'rganishlarni olib borganimizda o'sha yuqorida ekspertimiz aytgandek 18 ta toifada bizdan benefitsiarlarimiz uchun har bittasi uchun qanaqa ijtimoiy xizmatlarni biz joriy qilishimiz kerak. O'zi bu ijtimoiy xizmatlar ularga kerakmi, yo'qmi degan savol qo'yildi. Va bilasiz, dastavval o'sha agentlik tashkil qilinmasdan avval ham, demak, bu xizmatlar bo'lgan, faqat ular tarqoq bo'lgan, bitta vakolatli organ bo'lmagan va endilikda o'sha agentlik xatlov natijasi o'laroq, ya'ni har bir ijtimoiy xodim va o'sha agentlikning mas'ul xodimlari bevosita har bir xonadonga uyma-uy yurib, ularning o'sha qanday ijtimoiy xizmatlar kerakligi yoki bo'lmasam kerakmasligi yuzasidan qanaqa alohida o'rganildi. Va shuni ham alohida qayd etish lozim. Mana nogironlik bo'lgan shaxslar deymiz, o'zgalar parvarishiga muhtoj deymiz. To'g'ri, juda ham eng dolzarb muammolardan bittasi ularning ish bilan ta'minlanmaganligi. Ya'ni ularning jamiyatga integratsiya qilinmaganligi. Ularning ko'pchiligi, aksariyati, demak, uyda chiqa olmaydi, chunki uning, demak, harakatlanishi cheklangan yoki bo'lmasam, deylik, ish bilan ishlayman desa, demak, borib kelish uchun harakatlari cheklangan yoki bo'lmasa qanaqadir shart-sharoitlar yo'q. Aynan shu masalada, demak, alohida agar biz faqat mana shu toifani aytadigan bo'lsak, yana hozir boshqa toifalarga ham to'xtalaman. Ya'ni o'zgalar parvarishiga muhtoj, ya'ni nogironlik bo'lgan shaxslar uchun dastavval eng katta o'sha o'rganishlar shuni ko'rsatdiki, demak, biz ularga birinchi navbatda harakatlanishi uchun maxsus, deylik, zarur protez ortopediya vositalari bilan ta'minlashimiz kerak. Buning uchun biz bu tizimni qaytadan takomillashtirishib ko'rishimiz kerak, chunki bilasiz, protez bilan ta'minlash juda ham katta muammolardan bittasi bo'lgan. Ya'ni kim o'sha qaysidir muhtoj bo'lsa, ehtiyoji bo'lsa, protez olish uchun VTK borib ro'yxatdan o'tardi, ya'ni ko'rikdan o'tardi, keyinchalik unga
og'ir bo'lgan gipsdan ishlangan shunaqangi bitta og'ir protez vositasi berilardi. Uni ham u 1 yil kutardi. Va keyinchalik albatta u juda ham harakatlanish uchun qiyin. Birinchidan og'ir, ikkinchidan demak og'riq his qiladi va biz o'yladikki, demak agentlikni oldida eng turgan katta vazifalardan bittasi mana shu sohani, ya'ni protez ortopediya vositalari bilan ta'minlashni ham takomillashtirishimiz kerak. Va bunda demak birinchi qilgan narsa shu bo'ldiki, mana shu tizimni raqamlashtirildi. Ya'ni qay tarzda bugungi kunda o'sha nogironlik bo'lgan shaxslar protez ortopediya vositalarini olish uchun agentlikka murojaat qiladi, inson markazlari orqali, yoki bo'lmasam qaysidir baxtsiz hodisaga uchradi, yoki deylik o'sha FTEC'ni ko'rigidan o'tdi, inson markazga kelmasdanoq uni demak ehtiyojlardan kelib chiqqan holda mana shu fuqaroimizga SMS boradi. Ya'ni sizga deylik 15 million so'mlik voucher taqdim etildi mana shu protez ortopediya vositalarini xarid qilishingiz uchun. Va fuqaro bevosita o'sha uydan turgan holda uzun marketga kiradi. Ya'ni bu bizga ya'ni ijtimoiy tadbirkorlik yo'nalishida qilgan ilk o'sha hamkorliklarimizdan bittasi tadbirkorlarni jalb qilish. Ya'ni o'sha uzun market bizga shunaqangi platforma yaratib berdiki, u yerda tadbirkorlarimiz bevosita o'zlarining mahsulotlarini joyladilar. Bugungi kunda mana shu platformada 80 dan ortiq tadbirkorlik subyektlari bor. Va mahsulotlar ham juda ham keng. Demak, amalga oshirilgan, albatta, raqamlashtirildi va raqamlashtirish orqali demak bu fuqaroimiz uchun uydan turib xarid qilish imkoniyatini berdi. Bu birinchisi, ya'ni unda bevosita bir nechta tashkilotlarga borib emas, balki uydan turib bitta o'sha knopkani bosish orqali xarid qila oladi. Bu birinchisi, ya'ni uni vaqti tejaldi va imkoniyat yaratdi. Ikkinchisi, unda tanlov imkoniyati bor. Dastavalgi oldingi tizimda aytganimdek o'sha bitta joydan xarid qilgan bo'lsa, bugungi kunda u qaysi tadbirkordan olsam degan bir o'ziga tanlov huquqi bor va bevosita o'sha protez ortopediya vositalarini demak sifati ham ko'tarildi. Bu qanday amalga oshirildi? Ya'ni biz ko'pgina tadbirkorlarni jalb qilganimiz orqasidan demak raqobat yuzaga keldi. Raqobat esa bevosita sifatli xizmatlarini taqdim etyapti va fuqaro, ya'ni o'sha nogironlik bo'lgan shaxs bugungi kunda deylik o'zi ixtiyoriy ravishda tanlaydi. Ya'ni unga aytaylik o'sha yuqorida aytgan 18 million so'mlik, ya'ni 30 million so'mga berish, 30 million so'mgacha berish bor bizda voucher. Deylik 18 million so'mga voucher berilgan bo'lsa, uning ixtiyorida 5 million so'mga xarid qiladimi yoki 20 million so'mga xarid qiladi. Agar 5 millionga xarid qilsa-yu, qolgan summa qaytarib beriladimi? Yo'q. Ya'ni bu qolgan summa fuqaroning o'zida uni ehtiyojlarini qoplash uchun qoldiriladi, ya'ni kashbek sifatida. Bu juda ham bir katta imkoniyat bo'ldi va bugungi kunda mana shu protez ortopediya vositalarini ular uzoq kutmayapti. Birinchidan tezda bir hafta ichida yetkazib berilyapti. Ikkinchidan ularda yengil o'sha Germaniya, Rossiya davlatlari bilan hamkorlikda amalga oshirganimiz yuzasidan, demak, sifatli yengil bo'lgan ortopedik vositalarni olishyapti. Dilfuza opa, hozir fikrlar juda ham ko'p, bilasizmi, hozir studiyamizda aynan nogironlar jamiyatidan ham mutaxassislarimiz bor. Ularga ham yuzlansak, mana siz aytib o'tyapsiz, mana shunday ishlar yo'lga qo'yilganligini. Endi amaliy jarayonda bularda qanday ularni ish bilan ta'minlashga ham ishga ya'ni loyihatini ham oshirdi-da. Va mana shu oldin deylik ishga loyiqatli bo'lgan bizning fuqarolarimiz, ya'ni nogironlik bo'lgan shaxslarning kam ko'rsatkichi bo'lgan bo'lsa, bugungi kunda ko'plab, ya'ni bugun ularda bemalol mana shu yaratilgan imkoniyatlar orqali bemalol borib kelish imkoniyati yaratildi. Ya'ni ularning ish bilan ta'minlanganlik ko'rsatkichi ham oshib bormoqda. Hurmatli ekspertlarimiz, hozir mana aynan yaratilayotgan sharoitlarni gapirib o'tyapmiz agentlik va mutaxassislar tomonidan. Endi aynan nogironlar jamiyati raislari, umuman mutaxassislari aynan bu jarayonni o'zida nogironlar bilan muloqot qiladi. Amaliyotda qanday bu? Marhamat. Albatta, mana hozir ekspertlar juda ham to'g'ri gaplarni aytib o'tishdi. Amaliyot o'rganish jarayonida tumanimizdagi mahallaning 7ligi hamda inson markazi xodimlar bilan birgalikda har bir xonadon nogironlik bo'lgan xonadonlar o'rganib chiqildi va 24-yil bugungi kungacha 28 nafari oilaviy tadbirkorlikka yo'naltirildi. Shu jumladan birgina Atajonovlar oilasi o'zlari gul yasashar edi. Biz uni bepul o'qishga banklikka ko'maklashuvchi markazi bilan hamkorlikda bepulga o'qitib, tikuvchilikni kengaytirdik. Yoniga qo'shildi. Gul yasashni yonida yana tikuvchilik sexi ochib berildi. Tushunarli, hurmatli ekspertlarimiz, hozir mana e'tibor beradigan bo'lsak, har bir islohot insonni mana shu jamiyatga munosib hayot kechirishi uchun qaratilyapti. Hozir qo'shimcha fikrlar bor edi, marhamat. Hozir bu ijtimoiy tadbirkorlikning yana bitta zaruriy va o'ta muhim jihatini shundan aytishga majburmiz. Epidemiya o'zini biz insonlarning epidemiya oldida ojizligimizni ko'rsatib qo'ydi. Dunyoda bugungi tahlikali bir zamonda
turli xil muammolar kelib chiqyapti. Bu toshqinlar, sellar, epidemiya, mana yaqinda yana bir dunyo bo'yicha tarqaladi deb mishmishlar bo'lyapti, boshqalar bo'lyapti, qo'qqisdan kelib qoladigan o'sha holatlar bizni oldin tayyor turmagan edik. Shuning uchun birdaniga O'zbekistonda va dunyoda bu epidemiyani oldini olishga dori-darmonlar, ularni davolashga asbob-uskunalar yetishmasligini ko'rsatdi va bu juda katta global muammoligi bilindi va shuni natijasida juda katta inson yo'qotishlari bo'ldi. Shuning uchun bugungi kundagi bu ijtimoiy tadbirkorlikning yana bitta yo'nalishi vujudga kelishi mumkin bo'lgan o'sha noxush holatlar deymiz, yo bo'lmasam favqulodda holatlarga tayyor turishimiz uchun bu ijtimoiy tadbirkorlikni rivojlantirish ham ushbu qonun loyihasida va amaliyotda o'ta muhimligi ta'kidlab o'tildi. Demak, turli voqea hodisalarni bir turtkisi sifatida ham aynan tadbirkorlik yo'nalishlari hayotimiz ko'rsatdi deb yo'naltiriladi. Pandemiya kutilmaganda kelib qoldi. U narsa yo bo'lmasam yong'in, toshqinlar, sellar, to'g'rimi? Epidemiya bular siz bilan bizdan so'rab kelmaydi-da. Unga hech qachon tayyorgarlik ko'r bo'lmaydi. Mana dunyoni ko'ryapmiz, chet el davlatlar, rivojlangan davlatlar bu bilan kurasha olmayapti. Chunki bularning ko'lami keng. Albatta, fikrlarda davom etamiz. Turli o'sha holatlarga tayyor turish va mana shunday kutilmagan vaziyatlarda tibbiy jihatdan turli jihozlar bilan ta'minlash masalasida ham tadbirkorlarga ehtiyoj tug'iladi. Endi yana bir savol bo'ladi. Mana himoya agentligidan mutaxassislarimiz bor. Mana kasblar nuqtai nazaridan tahlillar bo'lyapti. Tikuvchilik, boshqa gul yasash. Aynan mana shu ijtimoiy tadbirkorlikda yana qanday kasblarga o'qitiladi? Qanday yordam beriladi? Umuman shularni ham sanab bir tahlil qilib bera olamizmi? Albatta. Bu ijtimoiy himoya milliy agentligi tashkil topganiga hali ko'p bo'lmadi. 1 yildan ko'proq vaqt bo'ldi. Lekin umumiy olib qaraydigan bo'lsak, Markaziy Osiyoda birinchi bo'lib deb ayta olmasligi mumkin, lekin O'zbekistonda shu paytgacha ijtimoiy himoya sohasida erishilgan yutuqlar juda ham tez fursatda ko'p yutuqlarga erishildi. Lekin albatta hozirgacha qilinish kerak bo'lgan, zarur bo'lgan ishlar ham bor. Xo'p, tadbirkorlikka keladigan bo'lsak, tadbirkorlikda asosan faqatgina nogironlik uyushmasiga a'zo bo'lgan yoki bo'lmasa ta'sischisi nogiron bo'lgan tadbirkorlar faoliyat yuritgan xolos. Ularning faoliyati davomida juda ham ko'p muammolar duch kelgan, ya'ni ishlab chiqargan mahsulotini sotishda yoki xizmatini kimgadir ko'rsatishda muammolar yuzaga kelgan. Bu agentlik tashkil topgandan keyin ulardan kelib tushgan murojaatlarga ko'ra viloyatlar bo'yicha o'rganib chiqildi. Mahalla yettiligi qolgan viloyat mutasaddilari bilan birga u tadbirkorlarni o'rganib chiqilgan davomida 200 ga yaqin o'sha nogironligi bilan nogironlik ishchilari bor yoki nogiron ta'sischisi bo'lgan tadbirkorlar aniqlanib, ularga maxsus ko'rgazma tashkil qilib berildi. Ko'rgazma davomida umuman kutilmagan natijalar bo'ldi, ya'ni statistikadan chiqarilgan raqamlardan ko'ra ko'proq, ya'ni 360 milliard so'mga yaqin shartnomalar tuzildi ular bilan birga, o'sha davlat tashkilotlari bilan birga. U tashkil qilingan ko'rgazmadan keyin qonunga o'zgartirish kiritildi, ya'ni nafaqat ta'sischisi nogironligi bor, xususiy tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan yoki bo'lmasa yakka turdagi tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan sog'lom shaxs ishchilarini, nogiron ishchilarini 50% nogironligini nogironligi tashkil qiladigan nogironlik yoki bo'lmasa undan tashqari oylik ustavini, o'sha fondini 50% nogiron ishchilar uchun taqsim qilgan tadbirkorlar uchun to'g'ridan-to'g'ri shartnomalar tuzishga ruxsat berildi. Bu borada dunyo miqyosida mana ijtimoiy soha bilan boshqa Yevropa, Amerika, boshqa davlatlar anchadan beri shug'ullanib kelishadi. O'zbekistonda endi 1,5 yil bo'lgan bo'lsa, biz xalqaro ekspertlarni ham jalb qilganmiz bu borada. Xalqaro ekspertlar nafaqat dunyo miqyosida balki ichki bozor o'rganib, o'sha faqat teoriyaga ishonib emas, qanaqa yo'l bilan to'g'ri qilinsa ijtimoiy himoya o'sha odamlarga yordam bo'ladi degan ma'noda bizga to'g'ri yo'l ko'rsatib, biz bilan birga fikr almashib ishlashadi. Bu asnoda hozirgi kunda ijtimoiy himoya, ya'ni ijtimoiy tadbirkorlik deganda nafaqat nogironligi bo'lgan emas, ya'ni aytib o'tganlarida ishsizlik muammosidan aziyat chekayotgan odamlar yoki bo'lmasa qanaqadir oilaviy tarafdan tajriqa uchrab
turmush tarafdan muammoga uchragan ayollarga ham ishlar topib berish masalalari ko'p chiqib, ularga demak, qamrovi juda ham katta. Qamrovi endi keng bo'lyapti. Hozirgi paytda, misol uchun, nogironlar asosan e'tibor qaratilgan bo'lsa, endi bu narsa kengayib bormoqda. Sababi nogironlarni o'zidan yordam nima murojaat kelib tushgan, ya'niki ularning qo'lidan bir ish keladi, lekin oilasidan ma'lum bir tazyiqqa uchragan, sani qo'lingdan ish kelmaydi, har xil bir yomon gaplar. Endi ular o'zini qo'lidan ish kelishini ko'rsatib berdi. Kimdir ishga kirib, qaysidir bir tadbirkorga ishchi bo'lib ishlayapti, yoki kimdir hunari bo'lsa, yakka turdagi tadbirkorlik, hunarmandchilik mas'uliyat cheklangan jamiyatlarini ochib ishlab kelishyapti. Endi yuqoridagi savolimiz o'sha, demak, nogironligi bo'lgan shaxslarmi yoki boshqa o'sha muhtoj bo'lgan shaxslar ham u qaysi yo'nalish, qaysi kasbni egallashidan qat'iy nazar tadbirkorlik qila oladi, to'g'rimi? Qo'shimcha qiladigan bo'lsak, bilamiz, ijtimoiy tadbirkorlik degani bu bevosita hammani, deylik, tadbirkorlikka jalb qilish emas, balki tadbirkorlarni o'zlarini ham shunaqangi bir tashabbusga undashki, o'sha nogironlik bo'lgan shaxs deymizmi yoki bo'lmasam o'sha tazyiqqa uchragan ayolmi, iqtisodiy ahvolini yaxshilash uchun yetim bola yoki bo'lmasam ota-ona qaramog'idan qolgan, deylik, bolalarmi, ana shular uchun qanaqadir sharoitlarni yaratishga ham nazarda tutadida. O'sha yuqorida hamkasbim aytganidek, demak, mana shu ko'rgazmada nima, qaysi muammolarni o'zi yecha oldi bu ko'rgazma? Bu ko'rgazma orqali biz mana shu tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash orqali o'sha yuqori hamkasbim aytgandek, ya'ni ularning ishchilari 50% dan ortig'i nogironlik bo'lgan shaxslarni tashkil qiladi. Lekin ular yana qo'shimcha ish o'rni yarata olmagan, chunki ularning savdo hajmi kichkina, chunki to'g'ridan-to'g'ri shartnoma qila olmaydi. Ana endi mana shu ko'rgazmani tashkil qilish orqali agentlik bevosita mana shu qonunni qabul, ya'ni qonunni tashabbus bilan chiqdiki va qonun qabul qilindi. Ana endi ular to'g'ridan-to'g'ri shartnoma qila oladi. Bu esa ularning savdo hajmini oshiradi va yana qo'shimcha nogironlik bo'lgan shaxslar uchun ish joyi yaratadida, degan bir muammolarni yecha oldi. Va aytishimiz kerakki, hali ko'pgina qiladigan ishlar ko'pmi, lekin ularning ketma-ket, ya'ni bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Va agar savolingizga keladigan bo'lsak, ya'ni boshqa kasblar ham bormi? Ya'ni bizda o'sha inson markazlaridagi murojaat qilgan yoki bo'lmasam inson o'sha ijtimoiy xodim har bitta xonadonga borib aniqlaydi va ana shu yerda agar bu, deylik, oilaga individual reja asosida kompleks yondashadi. Deylik, qaysi bitta oilada nogironligi bo'lgan shaxs bor va uning ayoli ishsiz, chunki nogironlik bo'lgan shaxsga qaraydi va uning shu bilan birgalikda farzandlari bor. Qaysi biridir ta'limdan qolib ketyapti, deylik, yoki bo'lsam, chunki bilamiz, har bitta oilada qaysi nimadir sabab bo'ladi. Oldin bu sabablar bilan o'rganilmagan, oldin faqatgina o'sha nogironlik bo'lgan shaxs bilan tibbiy, ya'ni muolaja ko'rsatilgan. Bugungi kunda esa biz nafaqat, demak, nogironlik bo'lgan shaxs bilan, balki uning ayoli bilan, uning farzandlari bilan ham ishlanadi. Masalan, bitta o'sha misol qilib aytadigan bo'lsak, nogironligi bo'lgan shaxs bo'lgani uchun ayol ishlay olmaganmi? Demak, ijtimoiy xodim bu ayolni mono markazlarimiz bor viloyatlarda, mono markazga olib borib, uni o'zini xohishiga ko'ra, o'zini qiziqishlarini hisobga olgan holda qaysi bitta kasbga yo'naltiradi va uni ish bilan ta'minlaydi. Deylik, ayol kishi ish bilan ta'minlandi, ana endi savol, nogironlik bo'lgan shaxsga kim qaraydi? Bunda, demak, bizda ijtimoiy xodim assistentlari biriktiriladi u odamga. Uning harakatlari, uning funksionalligidan kelib chiqib, soat, deylik, kuniga 4 soatmi, 5 soatmi, har kunimi yoki bo'lsam, endi individual reja bor har bittasida, ana shunaqangi bir parvarishlash ishlarini va maishiy xizmat ko'rsatib keladi. Bu bepul amalga oshiriladimi? Bunda yordamlar? Albatta, umumiy, ya'ni bitta oilaga kompleks ijtimoiy xizmatlar ko'rsatiladi. Agar farzandlarni ham oladigan bo'lsak, farzandlariga ham bevosita bizda g'amxo'rlik guruhlari bor, agar nogironligi bo'lgan bo'lsa bolalari. Ya'ni bu bilan aytmoqchi bo'lganimiz, ya'ni ijtimoiy muhofaza qilish, ya'ni ijtimoiy himoya qilish nafaqat har bitta shaxsni, balki butun oilani va o'sha mahalla darajasida har bitta shaxsga individual yondashgan holda amalga oshirilyapti. Butun oilaviy muhit yaxshilanar ekanda. Buni ko'rsatuv juda ko'plab shu qatlamga kiradigan fuqarolarimizning bilimini oshirishga mana yuzaga keldi. Ya'ni hozir bizda aholimizda bu turdagi savollar juda ko'p edi. Bugun hozir shu yerda ochiq oydin kimlar bu qatlamga kirishi, ularning qanday imtiyozlari borligi, ularning haq-huquqlari ochiqlab berilyapti. Oldin mahallalarda biz bilardik, mahallada rais bo'lardi, bitta ayollar bilan ishlaydigan bo'lardi, bitta kotiba bo'lardi. Bular asosan jamoatchilik asosida ishlardida. Endi tushunamiz, o'zining asosiy ishidan
yugurib kelib choy ichsa choy ichadi, ichmasa yugurib chiqib kechqurun 1-2 soat ishlaydi, charchagan miyaga hech qanday bu bir foyda keltirmaydi. Demak, asosiy o'sha ish bilan shug'ullanmagan. Bugun 7-lik tashkil qilindi. 7-likning ichida yana ijtimoiy xodim tashkillanishi va u xonadonbay oldin mahallabay o'tirib dam ko'milaga yetalardi, ro'yxatda tuz olib chiq, u to'g'ri ma'lumotmi, noto'g'ri ma'lumotmi, u narsalar unaqa o'rganilishga imkoniyat ham bo'lmasdi, vaqt ham bo'lmasdi. Lekin bugungi kunga kelib o'sha deputat, hokim yordamchisi, ijtimoiy xodim, ayollar bilan ishlaydigan xodim va mahalla noziri ham bunga va soliqchi ham biriktirildi. Mahalla raisi esa ularga koordinator sifatida boshqaradigan bo'ldi va eng keragi bular endi oylik maosh bilan ta'minlandi. Bu yana stimulni oshiradi, ishga bo'lgan shijoatni. Baribir biz iqtisodiy ta'minlanmasak ishlashga qiziqishimiz bo'lmaydi-da. Shuning uchun bu soha juda yaxshi. Kelgan eng shu bo'lgan o'zgarishlardan bittasi oldin amaliyotda bilardinglar. Nogironlar jamiyati u yo'q bu binoda bo'sh qolgan joylarda yo'q, hattoki ko'chalarda yig'ilish o'tkazganini biz juda ko'p ko'rganmiz. Qatta bino bo'lsa 1 soat yarim soatga olinardi, o'sha borib o'tkazib olishardi, shu bilan yana tarqalib ketishardi. Nogironlar jamiyatini rahbari, tuman rahbari o'zini uyini ofis sifatida foydalanib turardi. Demak, sharoit bo'lmadi. Sharoit bo'lmadi. Ana endi bugungi kunga kelib prezidentimizning sa'y-harakatlari bilan bularga alohida e'tibor berilishi natijasida inson jamiyati mana tashkil qilindi, ijtimoiy ko'mak inson jamiyati tashkil qilindi. Bundan tashqari bularga alohida bino inshootlar qurilyapti. Alohida barcha o'sha qulayliklar, ya'ni o'sha nogironligi bor shaxslar o'sha binoga kirishi, chiqishi u yerda barcha o'ziga kerakli bo'lgan shart-sharoitlardan foydalanadi. Hozir shu so'zingizga yana bir savol bo'ladi-da. Hozir o'sha muammoli jihatlarga e'tibor qaratdingiz, hurmatli ekspertlarimiz. Aynan mana infratuzilma jihatidan, ya'ni nogironligi bo'lgan shaxslar, mana shuni tadbirkorlikni amalga oshirish jihatidan harakatlanishi, ya'ni transportlarda harakatlanishi, binolarga kirib chiqishi, umuman barcha jarayonda o'zida erkin his etish uchun ham e'tibor qaratilyaptimi? Qulaylik yaratishida, harakatlanishida. Qanday bo'lyapti? Bu qonunning asosiy mohiyati aslida shu-da. Bulardan ham eshitdik, hozir aynan bu sharoit bormi hozir? Mana harakatlanishida. Albatta, Toshkent shahrida, ya'ni hozirgi ko'ngilochar maskanlar juda ham ko'plab tashkil qilinyapti. Bularga asosiy e'tibor o'sha nogironligi bo'lgan shaxslarni erkin harakatlana olishi uchun ham shart-sharoitlar yaratilyapti. Albatta, barcha nuqtalarda bu shart-sharoitlar yaratilgan deb ayta olmasligim mumkin, lekin ushbu hududlarni o'rganib chiqish davomida yangi qanaqadir bir obyekt bo'ladigan bo'lsa, u yerda birinchi o'rinda o'sha nogironligi bo'lgan shaxslarni erkin harakatlanishga bo'lgan qulayliklarni yaratish va bundan tashqari oldin o'sha sharoit yaratilmagan hududlarda o'sha sharoitlarni yaratish bilan, misol uchun uylarga kirib chiqishda, liftlarga va boshqa bir binolarga kirib chiqishdagi bo'lgan noqulayliklarni oldini olish yuzasidan hozir o'rganishlar olib borilyapti va har birini ish davomida bartaraf etib borilyapti. Muammolardan bittasini ko'tardingiz-da aslida. Bilamiz, juda ham hozir nogironlik bo'lgan shaxslarni o'sha harakatlanishi juda ham cheklangan. Masalan, transportga chiqib o'sha jamoat transportlaridan foydalanish yoki oddiygina bitta o'zini uyidan yonidagi o'sha deylik savdo rastasiga borgunga qadar bir harakatlari juda ham cheklangan. Va mana shu deylik o'sha aytganimdek boshida o'rganishlar bo'ldi bizda va bevosita o'sha ijtimoiy himoya agentligi rahbariyati ishtirokida har bitta jamoat transportlari ko'zdan kechirildi. Aslini olganda o'sha 8-chi sonli o'sha avtobuslar bekatiga ham borildi. Ya'ni qanchalik bekatlarimiz moslashtirilgan, qanchalik o'zi jamoat transportlari moslashtirilgan. Mana shu jamoat transportlarini ko'zdan kechirganimizda ularning bir 80% aslida deylik moslashgan, ya'ni unda ovoz eshittiruvchi, ya'ni o'sha ko'ra olmaydiganlar insonlar uchun, ya'ni ko'z ojizlar uchun hattoki bekatlarni aytib turishi mumkin bo'lgan moslamalar bor yoki bo'lmasam o'sha pandusni tushirib berishi. Lekin aksariyat haydovchilarimiz ularni qanday ishlatishni yoki qanday ishga tushirishni bilmaydi. Ya'ni ularga o'rgatilmagan yoki bo'lmasam shunchaki xohlamaydi, vaqtni tejaydi. Demak, imkoniyat bor, foydalanilmaydi. Imkoniyati bor, aksariyatida imkoniyati bor. Chunki bilasiz, mana hozirgi kunda o'sha avtobuslarimiz, jamoat transportlarimiz juda ham zamonaviylari keltirilyapti va ularning aksariyatida bor, lekin ular foydalanilmaydi bugungi kunda. Va shu bilan birgalikda
obyektlarni oladigan bo'lsak, bino inshootlarimizni ularga kirib chiqishlari cheklangan yoki bo'lmasam o'sha bekatlarni mana shu muammolarni o'rgangan holda, demak, bizda ijtimoiy himoyaviy agentligi qoshida ijtimoiy inspeksiya bor. Va mana shu inspeksiya bilan birga biz dastavval o'zimizdan boshladik. Qani, biz o'zimiz shu narsani harakat qilib amalga oshirib ko'raylik-chi. Keyinchalik agar bizda muvaffaqiyatli bo'lsa, qanaqadir muammolar bo'lmasa, demak, boshqa bino inshootlarga, boshqa tashkilotlarga, demak, taklif qilishimiz mumkin. Va shu nuqtai nazardan, ya'ni Samarqand shahrida bizda inson markazlari bor. Ana o'shani biz inklyuziv qilib, ya'ni bevosita boshdan oxirigacha nogironlik bo'lgan shaxslarga moslashtirdi. Ya'ni bekatni o'zi o'sha inson markaziga yaqin bo'lgan ikkita bekat moslashtirildi. Bu bevosita har bitta bekatni, har bitta kelayotgan transport vositasini aytib tura oladi. Taktil plitkalar bilan moslashtirildi, ya'ni ko'z ojizlar bilan va shu bilan birgalikda o'sha aravachada yuradigan insonlarga ham moslashtirildi bu. Bevosita o'sha hattoki o'sha bekatdan tushib inson markaziga keladigan chorraha ham bevosita aqlli svetoforlar bilan ham joylashtirildi, nima deydi, o'rnatildi. Va shu bilan birgalikda inson markazining o'ziga kirsangiz ham o'sha deylik bunday emas sxema deymizmi, joylashuvini ko'rsataladigan yoki hojatxonalar hattoki o'sha nogironlik bo'lgan shaxslarga mo'ljallashgan. Ya'ni har bittasini qilganimiz, ko'rsatganimiz, amalga oshirganimizda albatta to'siqlar bo'lgan, ya'ni taktil plitkalarni bir yetarli emasligi yoki masalan boshqa uskunalarni. Albatta bularni inobatga olgan holda va bugungi kunda ijtimoiy inspeksiya bu borada ishladi va endilikda shunaqangi bir qaror qabul qilindiki, har bitta bino inshoot qurilayotgan paytda majburiy ravishda, demak, ijtimoiy inspeksiya bilan kelishiladi va uning borib o'sha nazoratdan o'tkazgan ekspertizasidan keyingina qurishga ruxsat beriladi. Va bu ham bevosita keyinchalik qurilayotgan o'sha bino inshootlarni moslashuviga qilib o'zini yordamini beradi bevosita. Tushunarli, albatta bu juda ham muhim, marhamat. Ekspertimiz mulohazalari qo'shilgan holda mavjud, demak, ko'rsatilayotgan xizmatlar, mavjud infrastruktura va yaratilayotgan ish o'rinlari aynan ijtimoiy himoyaga muhtoj va nogironlarga moslashtirish kerak. Asosiy masala nima edi? Ish beruvchilar mehnat bozori segmentiga olib chiqayotgan ish o'rinlari, tavsiya qilayotgan ish o'rinlari mana shu respublikamiz hududlarida, demak, bu shahar, tuman, mahallalarda yashayotgan aholi, aynan ijtimoiy himoyaga muhtoj va nogiron aholini ehtiyojidan kelib chiqib, mavjud miqdoridan kelib chiqib, demak, shart sharoitlar yaratish va ish o'rinlarini olib kirish masalasi qo'yilyapti. Va ikkinchi masalani aytmoqchiman, aynan tadbirkorlarimiz shu ijtimoiy himoyaga muhtoj va nogironlik bor aholi qatlamiga yaratilayotgan ish o'rinlari uchun kasb malaka standartlarini ishlab chiqish kerak. Bu kerak bo'lsa transport ishlab chiqilayaptimi yoki masalan infrastruktura, oziq ovqatmi yo ziyoratmi yo boyagi dam olish maskanlarimi. Man bitta voqea aytib beraman, agar mumkin bo'lsa. Man bir taksiga o'tirib qoldim bir kun. O'tirsam bir yigit usta ekan mashina. Va nima remont qilasiz mashina desam, aytdiki, men mashinalarni Toshkent shahrida adasmi ekanlasiz. Respublika bo'yicha yagona shu yigit aytishi bo'yicha. Mashinalarni har qanday mashinani dedi, nogiron fuqaroga moslashtirib beramiz. Shuni litsenziya ololmayapmiz, harakat qilyapmiz. Hozir bilmayman, lekin balki agentlikda xabari bordir. Sabab ko'ryapsiz, mana moslashtirish masalasi. Chunki u odamlarda ham Captiva mingisi keladi, Jintera mingisi keladi. Mazaqib yoki masalan har bir jarayonda qulaylik bo'lish kerak-da. Mana tadbirkorlik qanday rivojlanadi, qachon rivojlanadi? Sharoit bo'lsa, u har bir bosqichda sharoitga ega bo'lish kerak. Endi yana bitta savol bo'ladi-da, mana ish beruvchi deyapmiz, demak, har xil holatdagilar o'sha ijtimoiy tadbirkorlikni yo'lga qo'yish kerak. Bunda endi ish beruvchi tomonidan ham mana nogironligi bo'lgan shaxslar bo'lishi mumkin, boshqa bir holatlarda e'tirozlar ham bo'lishi mumkin. Endi bu hayot jarayonida, demak, yo'q, ish bera olmayman degan e'tirozlar ham bo'ladimi? Umuman kelishuvlar qanday bo'ladi? Shunaqa holatlar ham bo'lganmi amaliyotda? Endi bunda albatta, ya'ni ish bilan ta'minlash, shu yuqorida aytganimizdek, nogironlik bo'lgan shaxslar uchun hamma lavozimlarni ham, ya'ni taklif qila olmaysiz. Albatta, ularning o'sha mental yoki bo'lmasa psixologik yoki o'sha fiziologik nuqtai nazarlardan kelib chiqqan holda ularni o'zini o'sha xohishlaridan kelib chiqib taklif qilish mumkin bo'ladi. Va bunda bilasizmi, birgina o'sha agentlikni o'zida ish boshlashdan dastavval, ya'ni 10% ni bevosita nogironligi bo'lgan shaxslar uchun ajratdi.
Biz buni uddaladik, ya'ni hozirgi kunda agentlik tizimida 300 dan ortiq nogironlik bo'lgan shaxslar faoliyat yuritadi. Va ular bevosita bilasiz, mana shu tajriba o'zini oqlaganidan keyin bilasiz, mana fevral oyida muhtaram prezidentimiz video selektorda bevosita 20 ming dan ortiq nogironlik bo'lgan shaxslarni ish bilan ta'minlashni alohida bitta vazifa qilib qo'ydilar va bugun mana shu davlat tashkilotlari va bank tizimida 51 ming dan ortiq vakansiyalar, ya'ni lavozimlar e'lon qilindi. Va unga 11 ming dan ortiq nogironlik bo'lgan shaxslar o'z nomzodlarini taklif etdilar. Va bugungi kunda 3 ming nafari allaqachon ishga joylashtirilgan, faoliyatini olib bormoqda. Va bu ham bilasizmi, qaysidir jihatdan ularni ham qo'llab-quvvatlash. Fikrlar uchun barchaga minnatdorlik bildiramiz. Mahalla telekanali Minbar dasturida yana muhim mavzularda ko'rishguncha omon bo'ling deymiz.